Alvon alvon gullaring olib, atrofingga nazarlar solib, mahallaga kelar eding, musiqani qo'yib olib. Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda, seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k Jiguli, kum ko'k Jiguli, eslatardi sevgimizni eh Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan o'sha guli. Ay ay ay, ko'k Jiguli, kum ko'k Jiguli, eslatardi sevgimizni eh Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan u guli. Sevgimiz ham beg'ubor, ismimiz yozar edik, esingdami u devor? Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda, seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k Jiguli, kom ko'k Jiguli, eslatardi sevgimizni eh Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan o'sha guli. Ay ay ay, ko'k Jiguli, kum ko'k Jiguli, eslatardi sevgimizni eh Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan u guli. Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda, seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k Jiguli, kom ko'k Jiguli, eslatardi sevgimizni eh Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan o'sha guli. Ay ay ay, ko'k Jiguli, kum ko'k Jiguli, eslatardi sevgimizni eh Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan guli. yoshlarım. Umri uzoq bo'lsin. Bu yoshlarning yana nechitasini yashasin, 50 yoshli, 100 bo'lsin, 150 bo'lsin nasib qilsa. Bolalarning ko'zini ko'rsin da ishqi. To'ylarim sog'lom o'tsin. Sizlar ham bir qarab jaringlar. Sizlar ham bir qarab jaringlar. Qo'l ko'tarib qo'ying. Açkan bir kadar bitmeyler. O'linmaydi. Ha bugün İstanbul'da jiyanni uylantiryapmiz. To'y yoshlarim baxtli bo'lsin, taxtli bo'lsin. Topganlari ham yaxshi to'ylarga buyursin. Uyga kelsak to'ylar deb kelaylik. Nasib qilsa bularni boshi to'ydan chiqmay yursin. Bugun ochgan to'yda ham nasib qilsa sog' omon hammamiz bir oyoqda bo'lib sog' omon o'tkazaylik. Ay bo'ldi, boshqa nima deyman. Endi kechsin ham gapirib. To'y 4 soat qazoni bo'ladi. Aytsa ham to'y yaqin nasib qilsa baxtli bo'lsin yoshlar. To'ylarda ham yaxshi o'tkaraylik. Nima deymiz? Hamisha to'yda turishib kerak. Jigar gaplar. Jigar. Nima deymiz? Avvalgi qo'shilamiz, qilib o'zi o'ylab yo'llashsin. Nasib qilsa. Katta uylarda o'tirib birikda, ikki yoshdan baxtli bo'lsin-da, elimdan qo'sha karsin. To'ylar ham inson bo'lsin, ikki yosh ham qo'sha uloq qizi ko'p bo'lsin, do'stim ham, inasi ham, jigitlarning inasi ham shu bolalardan huzur ko'rsin, nevara, chivara, devara suysin. To'ylari ham inson omon o'tsin. Uloq qizi ko'p bo'lsin, to'y qilsin yana. Rahmat, Yaxshi. Mayli, yaxshi boringizlar. Ayting tog'a. Ayting, ayting. Ha, to'y to'yga olsin, 2 yosh qo'shsa qarisin, baxtli bo'lsin. Uylardan uyi o'tsin. Shuyra kelsak to'y deb kelaylik. Mayli, unda yaxshi boringizlar, do'stim. Ayting sizlar. Xayr. Ikki yosh baxtli bo'lsin, qo'sha qarisin, umri uzoq bo'lsin, uloq qizi ko'p bo'lsin, nasib qilsa sherik kelsak hamisha to'y deb kelaylik. Gulistonim shularning boshiga sog' yursin. Qutlu bo'lsin. O'zgacha shishmoni. Endi keyin aytishsa ekan. Qutlu bo'lsin. Ey atmina o'jatdi bular. Mana 50 yoshingga azam ukamizniki. Qani Albert? Chaqirib turamiz. Albert! Bo'ldi, rahmat. Shunda to'rt. Eshik javob qo'ydi, Albert. Qarang'i qolmaymi eshikka? Yo'q, yo'q, sen javob qo'y. Yo'q, mana shu. Bola qiziqi bu. Kir kir chiqarga. Sadaqasi ketay. Endi kimga beramiz shularga? O'tib chiqqan chiqsin. Ketmaymisan? Bo'ldi xolang. Bizda podarkamiz endi oqshomga-da, to'yda. Hozir topshirib qo'yamiz. Uyamda suyga olib boramiz. Suyga olib boramiz. Sherga olib ketib, o'zi to'ng kun bilib qo'ysa bo'ladi, ko'tarib yuramiz oshxona. Ona. Kenan bahtı olsun, bol kızı çok olsun, sonucunda beşik toyu olsun. Yurtimiz ham tinch bo'lsin. To'ylar ham sog'lig'ini yaxshi o'tkazib olarkan. Sen kerak yaxshimi? Oldiga ham to'ylar ham qo'lda bo'lsin. To'ylarda ham yaxshi sovayik. Ikki yoshlar ham baxtli bo'lsin inshaalloh. Nevara to'ylarda ham o'tirmoq muyassar qilsin hammamizga. Rahmat. To'yda ham yaxshi o'tkazaylik, avval. Sog' bo'ling, rahmat. Jon sog'lik olsun. Dostlarım çok komşu yaşasın nasip olsa. To'ylarni ham yaxshi o'tkazaylik. Ikki yosh ham qo'shlar qarasin, bola chaqasi ko'p bo'lsin. Shavkat Mirziyoyev shod bo'lib yotsin. To'ylarda ishtirokchi, o'zi sog' salomat o'tkazsin. देखी है सारी दुनिया, जापान से लेके रशिया, ऑस्ट्रेलिया से लेके अमेरिका। Oh. Hammaga salom deymiz, hammaga. Assalom ey dilim sho'x yulduzlari. Assalom Muhammad o'g'il qizlari. Assalom Alpomish zurriyotlari. Assalom Turkmaniston elimning go'zal yurtimning barchalari. Aziz to'yga kelgan mehmon va mezbonjonlar, xush kelibsizlar. Oyoqlaringizga hasonatlar deymiz azizlar. Azizlar, barchamiz o'rnimizdan turgan holda Chiroyli guldiroz qarsaklaringiz bilan, san'atkorlar soz bilan bugungi baxt visol kechamizning qiroli va qiralichalari bo'lgan kelin kuyovlarimizni to'y davramizga taklif etib qolamiz. Marhamat azizlar, joyingizda turib, qarsaklaringiz bo'lsin. Eshitmadim demanglar, ikki sevishgan qalblar to'y bugun yor yor. Xush kelibsiz azizlar, dasturxonda ne'matlar, yeb ichib o'ynab kuling, birga bo'ling yor yor. Yuzlarida pardasi, yig'lar onasi, duo qilar dadasi, kelin kelar yor. Kelmasin hayosi, duo bering bobosi, kelin kelar yor yor. Yor yor ey, yor yor ey, ikki sevishgan qalbiga to'y bugun yor yor. Yor yor ey, yor yor ey, to'yingizda. Vafodor kim bo'lsin yor yor yor, yo'q bo'lsin amonlar, niyat qiling sizlar ham, to'yingizda yo'q o'zmaydi yor yor. Pardasi yig'lar onasi, duo qilar dadasi, kelin kelar yor yor. Duo bering bobosi, kelin kelar yor yor. Yor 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 yor, o'zmaydi yor yor. Yor yor ey, yor yor ey, to'yingizda yor yor, o'zmaydi yor yor. Assalom o'zbegim qavmi qarindoshdan salom. Vatanim, go'zal yurtimdan sizlarga samimiy salom. To'ylar qilib to'ymagan, to'y qilishni o'ylagan ey mehmondo'st o'zbek xalqim, assalomu alaykum. Assalomu alaykum qalbi qaynoq otaxonlari. Assalomu alaykum mehri daryo onaxonlari. Assalomu alaykum uzoq yo'lni yaqin qilib kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlar. Xush kelibsizlar Shabirdiyevlar va Amonovlar xonadonining to'y dasturxoniga. Oyoqlaringizga hasonatlar deymiz azizlar. Go'zal san'atkorlar sadosi bilan, shu uyning muhabbat vafosi bilan qadam qo'ygan uying gullarga to'lsin. Kelinchak oq libos muborak bo'lsin. Baxtli xonadonga qo'yibsan qadam. Bosgan qadamlaring muborak bo'lsin. Yoningda turibdi alpomish yigit, kuyovto'ra kelin muborak bo'lsin. Boshingizni baxt egibdi, g'am egmasin. Biringiz kuyov bo'libsiz, biringiz kelin, ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringizga bo'ylaringiz. Qutlug' bo'lsin bu kun yoshlar, baxt visol to'ylaringiz. Ushbu to'yning ahlisiz, quvonchi ham taxtisiz. To'y qilgan kelin kuyovlar qarang qanday baxtlisiz. Har lahzada doimo olam taxtli bo'laylik. To'y qilgan kelin kuyovlarga azizlar bitta chiroyli guldiroz qarsak chalaylik. Do'stlarimiz, kelin kuyovlar uchun chiroyli qarsaklar bo'lsin. Baxtli bo'lsin deymiz albatta kelin kuyovlarimizga. Azizlar, bugungi baxt visol kechamizni o'zbekona urf odatimiz bo'lgan kelin salomlari bilan boshlaymiz. To'yga kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlarga, ammalari va tog'alariga, yangajonlar, qayinsingillar barchalaringizga kelin salomlar muborak bo'lsin deymiz. Kelin salom aytamiz, avval Xudoga salom. Kelin salom aytamiz, mama Havoga salom. Kelin salom aytamiz, payg'ambarlar uchun kelindan salom bo'lsin. Jay namozi qo'lida, Makkatillo yo'lida, Kelin salom, assalom, bobojonlarimiz uchun kelindan 3 marta salom bo'lsin. Og'zida bir tishi yo'q, manglay sochi qo'qigan, xona gilam to'qigan. Kelin salom, assalom, kuyovto'ramizning mamajonlari uchun kelindan 3 marta salom bo'lsin. Dang'illatib to'y bergan, makillatib qo'y so'ygan, qo'chqorlarni so'ydirgan, elni go'shtga to'ydirgan. Kelin salom, assalom, azizlar, ruhlari shod bo'lsin deb kuyovto'ramizning otajonisi Shavkat akamiz uchun bir salom bo'lsin. Ruhlari shod bo'lsin, qo'llab yotsin deymiz. O'g'il tug'ib kerilgan, sepqali berilgan, bozorma-bozor yugurgan, kelinga sarpo qidirgan. Kelin salom, assalom, farzandlaringizning ajoyib baxtli kunlarini ko'rishlik nasib etsin deymiz. Bormikan dunyoda ota-ona dek shirinsiz. Ota-onalarimiz quyosh bo'lsa, farzandlarimiz qo'nsin yulduz deymiz. Onajonisi nomidan, qaynona nomidan tayyorlangan sovg'angiz muborak bo'lsin. Sog' bo'ling onajonisi. Doim boshimizga omon bo'ling, sog' bo'ling deymiz. To'yni boshlash sizdan degani, xarajati bizdan degani. Kelin salom, assalom, kuyovto'ramizning akajonlari, ukajonlari, qaynog'ajonlar, qayinjonlar uchun kelin salomlar muborak bo'lsin. Chaynakda choyning shammasi, aylansinda ammasi. Kelin salom, assalom, ammajonlarimiz uchun kelindan salom bo'lsin. Yuzlarida xoli bor, lablarida boli bor. Kelin salom, assalom, xolajonlar uchun kelin salomlar muborak bo'lsin deymiz. Uzun ko'ylak kiyganlari, yugurib-yugurib xizmat qilganlari. Kelin salom, assalom, qayin singiljonlar va bekajonlar uchun kelin salomlar muborak bo'lsin deymiz. Beqasam to'nlar yarashgan, to'y kamiga qarashgan. Kelin salom, assalom, kuyovto'ramizning tog'ajonlari uchun kelin salomlar muborak bo'lsin azizlari. Mehmon kelsa xush degani, mehmonxona xush degani. Kelin salom, assalom, avusunjonlar uchun, kuyovto'ramizning yangajonlari uchun kelin salomlar muborak bo'lsin. Baxtli bo'ling kelinoyimiz, baxtdan qochib omadga qoqiling. Albatta endigi salomimiz bo'lajonlar uchun bo'ladi. Bo'lam, bo'lam, bo'laman. Bo'lam uchun kulaman. Bo'lam to'ylar qilganda yugurib, yugurib xizmat qilaman deb kuyovto'ramizning bo'lajonlari uchun kelin salomlar muborak bo'lsin. Kostyum shimlar yarashgani, to'yda qizlar talashgani. Kelin salom, assalom, kuyov jo'ralar uchun 3 marta salom bo'lsin. Kuyov jo'ralar qarsaklar bo'lsin. Baland tufli poshnasi kuyovto'raning jon oshnalari. Kelin salom muborak bo'lsin. Sochini qiyshiq taragan, sochini qiyshiq taragan, qizlar bitsa qaragan. Kelin salom, assalom, kuyov jo'ralar uchun yana bir marta salom bo'lsin. Osmondagi yulduzday, qosh ko'zlari qindizday. Kelin salom, assalom, kuyovto'ramizning singiljonisi, qayin singiljonlar uchun kelin salomlar muborak bo'lsin deymiz. Uzun ko'ylak kiyibdi, yugurib xizmat qilgan yangajonisi uchun kelin salom yana bir bora muborak bo'lsin deymiz sizlar. Albatta endi kelin salomimiz kuyovto'ramiz uchun bo'ladi. Baland uyning jomidan, kelin poshsha nomidan, yigitlarning sardori, kelinoyimizning xaridori. Kelin salom, assalom, kuyovto'ramizga qarsaklar bo'lsin do'stlarimiz. 3 marta salom bo'lsin. Kuyovto'ramizdan iltimos qilamiz. Kelinoyimizning oydek go'zal chehralarini ochib qo'yishni so'raymiz. On ro'molini boshidan silolasini ko'rsinlar. Kelin bo'lgan oy qizning oy jamolini ko'rsinlar. Kelinoyimiz oy ekan, go'zallikka boy ekan. Sevib sevilgan yurak kuyovto'ramizga toy ekan deymiz. Kelin-kuyovlarga baxt tilaymiz. Azizlar, davrani kengroq qilamiz. Albatta kelin-kuyovlarimizni davramizga vals soziga, baxt soziga chorlab qolamiz. Chol sozanda sozingni, Hofiz yigit Shahzamonjon kuylasini. Davrani kengroq oling azizlari. Kelin kuyov vals soziga. Albatta sizlarga baxt tilagan holda bezatilgan dastur to'y boshlagan jonajonlar xormanglari, to'y boshlagan mehribonlar xormanglari, har bir uyda o'yin kulgi to'y bo'lsin. Boshlagan to'yingiz muborak bo'lsin. Qadahlarning sho'x jarangi olam aro ketdi bukun. Atirlarning mayin hidi dilni xandon etdi bukun. Hur elimning e'zozidan, muhabbatning sho'x sozidan, Ikki ko'ngil bir-biriga kelib sharaf tutdi bu kun. Orzularning orzusiga Dastonjon ukajonim, Fatmaxonim yetding bu kun. Baxt to'yingda xizmat qilish bizga nasib etdi bu kun. Azizlar, bugungi baxt visol kechamizni boshlab berish uchun, ochib berish uchun so'z navbatini, tabrik navbatini Narzulla akamizga, kuyovtiramizning tog'ajonisi. So'z navbati sizga kelib to'yimizni ochib berishingizni iltimos qilamiz. Dasturxonning ko'rki shirin nonlari bilan, hayot go'zali shunday shirin damlar bilan ertayu kech umrimizga umr qo'shar. To'yning fayzi, to'yning ko'rki sizday tog'ajonlar bilan deb davramizga Narzulla tog'asini taklif etamiz. Kelib to'yimizni ochib berishingizni iltimos qilamiz. Har bir joyda azizdir mehmon. Mehmonni mezbondan judo qilmasin. Yaxshi niyat bilan boshlik dasturxoni, qadam yetgan joyga balo yetmasin. Assalomu alaykum. To'yimizni ochib berishingizni iltimos qilamiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun jiyanimiz Daston, kelinimiz Fatimaning nikoh kechalari bo'lib o'tgan ekan. Ularga baxt, sog'lik, uzoq umr, qo'sha-qo'sha farzandlar bo'lmarini orzu qilaman. Ularning kelajagi porloq bo'lsin, hamisha boshlari to'ydan chiqmay yursin. Shu sababli mana bugun to'ylari ochiq deb e'lon qilamiz. Rahmat. Sog' bo'ling, tog'ajonisi, sizga ham uzoq umr, sihat salomatlik tilaymiz. Ilohim shunday to'ylarimizga bosh qo'sh bo'lib berishingizga tilakdoshmiz. Aziz kelin-kuyovlar, men ham sizlarga tilayman olam olam baxt. To'rtta farzand naqd, malikaning baxtini, shahzodaning taxtini, tukanmas boylikni, bo'yinlaringiz tillalariga, xarmoningiz g'allalarga, xonadoningiz esa farzandlarga to'lsin deb tilak tilayman. Sizlarning labingizdan kulgu, yuzingizdan tabassum, chehrangizdan sevgi hech qachon arimasin degan umiddaman. Umringiz asrdek uzoq bo'lsin u, hayotingiz asal kabi shirin bo'lishiga tilakdoshman. Kelin kelin desinlar, jonon kelin bo'lsinlar. Qaynanayu bobojonlariga yugurib yugurib xizmat qilsinlar. Kelin kelin desinlar, go'zal kelin bo'lsinlar. Kuyovtiramiz Dastonjon ishdan kelganda labbay jonim deb qo'llariga suvlar quysinlar. Sevgingiz yuraklarida yagona bo'lsin. Yurish turishingiz mardona bo'lsin. Sizni kelin qilgan Guliston opamiz kelib elida eng baxtli qaynona bo'lsin deymizda, kelin-kuyovlarga o'tirishlariga ruxsat beramiz. Barcha qizlarga, yigitlar sizlarga, o'nta bo'lsa o'rni boshqa shirindan shakar bolajonlarga, tilaklari sochlari kabi oppoq bo'lgan munis onaxonlar va otajonlarga, Shabirdin Shukur rahmatli akamizning hamda Guliston opalarimizning jajigina farzandlari Dastonjonning bir boshini ikki qilar ekan, albatta to'y egalariga to'ylar, kelinlar muborak bo'lsin deymiz. Yana shunday go'zal oilalardan biri bo'lgan Omonov Xidir akamiz hamda O'g'ilshon xolalarimiz o'zlarining jajigina pransiz qizlari bo'lgan Fatma xonimni baxtli xonadoniga kuzatib qo'yar ekan. Albatta bu to'y egalariga ham to'ylar, kuyovlar muborak bo'lsin deymiz. To'yga kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlarga xush kelibsizlar, oyoqlaringizga hasonatlar deymiz azizlar. Azizlar, oldingizga qo'yilgan noz ne'matlardan yeb ichib o'tirib, bugun kelin-kuyovlarning hamda to'y egalarining cheksiz quvonchiga sherik bo'lgaysizlar degan umiddamiz. Sizlarga xayrli oqshomlar, yoqimli ishtahalar tilab qolamiz. Azizlar, chin qo'shiq har doim yuraklaridan qaynab chiqqan sado bo'lgay. Chin qo'shiq dilni dilga bog'lagan, ezgulikka chorlagan. Chin qo'shiq har doim qorong'u kechalarimizni yorug' qilgan. Azizlar, shunday ekan navbatni chin qo'shiq shaydolarimizga, Turkmaniston bulbuli, Kuytantog' elimizning bulbulgiya san'atkorlari bo'lgan Shahzamonjon Shahruxjon Ochilov hamda Olya xonim Panjiyeva bugun sizning xizmatingizda. Shu bilan sizlarni bugungi to'yimizga mehmon qilib o'tirgan Oshirgul do'stimizning shunday ajoyib to'y makoni bo'lgan Shohrux to'y makoni hamda sizlarni chiroyli qilib tasvirga olib turgan video kamerachi ukalarimiz ham men Barna opangiz sizning xizmatingizdamiz. Baxshi derlar qo'shiq aytgan kishini, qo'ndirib qo'liga ko'ngil hushini, ovozingni bulbul qilgin Shahzamonjonim, ko'tarib insonlar ko'ngil hushini. Qiz degani shunday go'zal, yigitlarimiz dollar terib boy bo'ladi. Dasturxonlar ochilib olinsa qadah, Turkmaniston to'ylari, Kuytantoqning to'ylari ajoyib ham zo'r bo'ladi. Dabdabali to'ylarda nur bo'ladi. Kuya to'ra kelinchakka jur bo'ladi. Shahzamonjon, Shohruxjonim, Oliya xonim qo'shiq aytsa o'ynayvering. Kelif elning to'ylari doimo shunday ajoyib ham zo'r bo'ladi. Alloh bo'y bersa yaxshiga bo'ylab yashaylik. Qo'shiq qaritmaydi, kuylab yashaylik. Onam deb yashang, bolam deb yashang. Yalangoyoq chopgan dalam deb yashang. Armonim, azobim, nolam deb yashang. Eng yaxshi kunlarni o'ylab yashaylik. Qo'shiq qaritmaydi azizlar, chin qo'shiqlardan kuylab yashaylik. Qo'shiq qaritmaydi Shahzamonjoni, ajoyib qo'shiqlardan kuylab yashaylik. Yaylamoqda kuy-navo, ohanglari dilrabo. Uyalishib o'tirmang azizlar, davramizga, raqsga marhabo deymiz. Barcha barchangizga selam alaykum. To'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Har doim xonadonlaringizda qo'shiqlarimiz sizlar uchun davom qilamiz. Qani ketdik. Mehmonlarimiz. Yangi qo'shiqlar qilamiz. Barcha qo'shiqlarimiz siz aziz mehmonlarimiz uchun davom qilamiz. Hiç Sezon otma. Men seni hech kimga barcha musofirda yurgan opa singillarimiz uchun duo qilamiz. Qo'shiqlarimiz faqat musofirda yurgan opa singillarimiz uchun duo qilamiz. Barcha musofirda yurgan oilalarimiz uchun duo qilamiz. Qo'shiqlarimiz uchun. Kamchilik yo'qmi? Yo'q, yo'q. Diydorga to'ymaydi hech. Kamchilik yo'qmi? Barchasini o'zing yana marhamat sizlar uchun. Ha, mehmonlarimiz, davromizga marhamat, qo'shiqlarimiz sizlar uchun davom qilamiz. Gözleri kamaşkan Ochilib ketibsan yerdan O'zingdan ketibsan Eslamedim Vaqtdan yerdan aslida eslamedim Yomg'irlar jalasida eslamedim Makkazor poyasida eslamedim Teraklar orasida Anchalarım, gamdashib olaylik. Shivalingam. 5 5. 5 ketdim 5, yara 5 5. Nasıl gap yo'q, ketdim 5 5. Damatlar şaşadır, gülüp durgan şarkadır. Şirin canım kıyıverme, kıyıverme. Damatlar şaşadır, gülüp durgan şarkadır. Şirin canım kıyıverme, kıyıverme. Şu güzel mi, şu eser mi, ayıpmayayım olmaz bakasın. 5 gittim 5, yara 5 5. Nasıl gap yok, gittim 5 5. 5 gittim 5, yara 5 5. Nasıl gap yok, gittim 5 5. Bağlarda rayhanım, hayretli hayranım. Bu kârem kıyıverme, kıyıverme. Bağlarda rayhanım, hayretli hayranım. Bu kârem kıyıverme, kıyıverme. Şu güzel mi, şu eser mi, ayıp bakasın. 5 gittim 5, yara 5 5. Nasıl gap yok, gittim 5 5. 5 gittim 5, yara 5 5. Nasıl gap yok, gittim 5 5. 5 gittim 5, yara 5 5. Gittim 5 5. 5 gittim 5. Hadi yengecolar. Saharda bog'imda guladi chaman, go'zalsin sog'insan quchaman. Dardimni o'zidan boshqa kim bilar, sog'indim men seni bir ko'rgim kelar. Saharda bog'imda guladi chaman, go'zalsin sog'insan quchaman. Dardimni o'zidan boshqa kim bilar, sog'indim men seni bir ko'rgim kelar. Thank you. Saharda bog'imda gulladi chaman, go'zal seni sog'insam kelaman. Dardimni o'zidan boshqa kim bilar, sog'indim men seni bir ko'rgim kelar. Saharda bog'imda gulladi chaman, go'zal seni sog'insam kelaman. Dardimni o'zidan boshqa kim bilar, sog'indim men seni bir ko'rgim kelar. Sog'indim men seni bir ko'rgim kelar. Qamchini bosmoq uchun o'ynaymiz, kulamiz, jo'ralar baxti uchun, baxtini taxti uchun, do'stlikni shaxti uchun. Ichamiz musofirda do'stlarning sog'lig'ini, vatanda uzoqlarda yurganlarning sog'lig'ini. To'yimda borolmadim, yanimda turolmadim. Salom alaykum meni do'stlarim, ey do'stlarim. geçiremedi karına. Gülüyorum halına katıla katıla, bir söze de geçiremedi karına. Daha niye veremedin aksını payını vermeysin. Ulu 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 sen bir kala bile etmeysin. Ulu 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 bu elinle ergeysin. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ay maşallah. Выше, выше, выше ручки! Поехали! Qadamingni iziga o'zim ravona, ro'moling to'ldiradi nurlar yona. Oshiqing seni kuylab bo'ldi parvona, senga yagona, qilma begona. O'zi qayerda seni asl makoning, yo'llaringga bog'lanib bo'ldi misoling. Yana bir ko'rayin yagona holing, tushib qolarmikan ro'moling. Soy bo'yining yuzlarida ko'zim jamoling, rangli ro'moling, doday xoling. ochib to'y berar ekan, yaxshisi muhabbat qoning bilan bor. Yoshi 100 ga kirsa ham to'y ko'ray deydi. Ilohim to'y ko'rishga ulgursin. O'zbekning bir shirin so'zi bor azizlar, topganingiz to'ylarga shunday yaxshi kunlarga buyursin deymiz. Aziz kelin-kuyovlar, bugun sizning baxt uzoq kechangizga san'atkorlar o'zining sho'x-sho'x dilrabo qo'shiqlari bilan to'yga kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlar esa shirin shakar so'zlari, dasta-dasta gullari, sovg'ayu salomlari bilan kelganlar. Shunday ekan azizlar, endi navbatni tabrik so'ziga beramiz. Bugun kelin-kuyovlarimizni tabriklash uchun so'z navbatini, tabrik navbatini kuyovto'ramizning ammajonisi Halima ammasini davramizga so'zga chorlab qolamiz. Keling ammajonlar, so'z navbati, tabrik navbati sizlarga bo'lsin. Chaynakda choyning shammasi aylanib ketsin Halimaxonday ammasi deb navbatni Halimaxon ammasiga beramiz. Ammalar uchun. Assalomu alaykum, uzoq va yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Bugun oqshomgi davraning sababkorlari Fatmagul qizimiz bilan Dastan kuyovimiz. Ularning baxt to'ylarini chin yurakdan Omonovlar atidan, o'zimning mashg'ulamning atidan tabriklayman. Ularga sihat, salomatlik, jon sog'lik, uzoq umr, o'g'il qizlarining ko'p bo'lmag'ini orzu etaman. Shu bilan birlikda Guliston Qulag'ayni ham 50 yosh yubiley to'yini chin yurakdan tabriklaymiz. Bugun to'yning sababkorlari Guliston Momaniyev, Qo'ng'ishot Momaniyev o'rtaga taklif qilamiz. Omonovlarning padarkasi bor. Kelin-kuyovlarga atalgan padarka bor. O'rtaga taklif qilamiz. Guliston mama. Savolingizni to'yga marhamat davramizga ammajonlar nomidan tayyorlangan sovg'alarni topshiramiz. Savoling deymiz, albatta sovg'alar muborak bo'lsin. Kelin-kuyovlarga esa baxt tilab qolamiz. Marhamat qilamiz ammajonlar, to'y egalari marhamat davramizga sovg'alar muborak bo'lsin. Aziz do'stlar, xonadoningizda shunday yaxshi kunlar, to'ylar nasib etsin. Ilohim xonadoningizda shunday to'ylar bo'lsin. Sovg'alaringiz muborak bo'lsin. Farzandingizning nabiralarini sevib kunlarga doimo nasib etsin deymiz. Baxtli bo'lsin albatta kelganlarimiz. Sog' bo'ling azizlarimiz. Azizlar, yana shunday so'z navbatini, tabrik navbatini kuyovto'ramizning opajonisi, kelinoyimizning opasi Mehri opasini hamda xolalari Xirmiz xolasini hamda Gulbadon bo'lalarini davramizga so'zga chorlab qolamiz. So'z navbatini qudag'aylarga beramiz. Kelingizlar. Xirmiz xolasi, Gulbadon bo'lasi, Mehri opalari, kelingizlar. Soy-soyi jimmiri jimmiri, soyalar etmas qimmiri. Sen singlingga baxt tila, Mehri xonim bir umr deb so'z navbatini qudag'aylarga beramiz. Kelingizlar. Assalomu alaykum, uzoqdan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun oqshom Fatma singlimiz bilan Daston kuyovimizning turmush to'ylari. Men ham o'z adimdan, ham halillarimning bo'ylarimning atidan bu 2 yoshda uzoq umr, berk jon sog'lik, ishlarimda, turmushlarimda mudom baxt orzu qilaman. Ularning o'g'illarining, qizlarining ko'p bo'lib nasib qilsa hamisha shunday kunlar, to'ylarda uchrashsak-da. Fatma bilan Dastan kuyov baxtli bo'lar, kaynana kaynatalarga vefalı kelin kuyovlar, mahallalarning bo'lalarini atidan padarkamiz bor, shuni qo'shilmaga ruxsat etsangizlar. Guliston Qulag'ay, sizdan qo'l chatalar. Assalomu alaykum, uzoqdan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana shu oqshom Fatma akam Daston kuyovimizning baxt to'yi ekan. Ularga jon sog'lik, uzoq umr tilab qolaman. Va so'zimning oxirida opalarimning atidan bir tilla juzuk podarkamiz bor, shuni topshirishga ruxsat bersangiz. Sog' opajonlar, opajonlar, san'atkorlar chiroyli so'z bilan oltin uzuklarni topshirib qo'yamiz albatta kelinlarimizga. To'ylari muborak bo'lsin, to'ylar ilohim sizni juda baxtli kunlaringizda doim xizmatda bo'lsin deb o'zlaringiz. Xolajonlarimiz, opajonlarimiz, ilohim sizlarga shunday yaxshi kunlar, to'ylar nasib etsin. Yaratganning o'zi sizga doimo bir umrga madadkor bo'lsin. Sizning ezgulikka intilgan qalbingiz hech qachon zavol ko'rmasin deymiz. Do'stim ko'p dema, do'st ko'plik qilma. Sotmaydigan Turkiyadan kelgan aziz mehmonimiz, do'stlarimiz Sherzod ukamiz hamda Boris ukalarimizni davramizga so'zga chorlab qolamiz. Keling. Kelin-kuyovlarni tabriklash uchun so'z navbati do'stlarga. Boris, keling. Assalomu alaykum, uzoqdan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar va mezbonlar. Oshna kelinimiz Fatma baxtli bo'lsin. Hamsha sizlarga kelsak to'y deb kelaylik. Hocam kelin to'ylarimiz bo'lsa, endigi jil alla to'ylarimizda o'tiraylik. Hamsha sizga kelsak to'y deb kelmak nasib qilsin oshna. Oshnalardan go'rka! Go'rka! Assalomu alaykum, uzoqdan yaqindan uzoq mehmonimiz. Bugun oshnamiz Toshlanishimda to'y bo'layotganidan hujum so'zlari Toshlanishimdan kelinimiz Fatima. Oshnajonim uzoq yashamdi. To'yda ko'p. Oshna nasib qilsa sunnat o'g'ri. Qo'shagaringizni oshna eng yomon kunlarni shunday o'zi. Ko'rilgan oshnalarim suymaga ko'radi oshna. Hamma jon sovsin. Misol qiling, qiyinlar dars. Oshna jon sovsin. Oshna otam bitta ko'rib oshna qoldi. Boshqa bitta. O'g'li musofirdan kelgan aziz do'stlarimiz, 96-chi bir chiroyli muzika bo'lsin. 96-chi yigitlarimiz uchun. O'ynaymiz marhamat, davramizlar uchun. Musofirdan albatta do'stlar uchun atalangan sovg'alarni qabul aylang. Doston Doniyor do'stlari. Do'stlik o'zi bir shisha, sinsa aslo tuzalmas. Do'stligingiz chin bo'lsa, uni hech kim buzolmas deb san'atkorlar so'z bilan do'stlarni kelinlari bilan davramizga taklif etamiz. Doniyor Doston do'stlari. Doston Doniyor do'stlari. Kelinlar sovg'alar muborak bo'lsin. To'ydan to'yga bo'lsin, ilohim sizlarga ham ajoyib kunlar nasib etsin. Sizning farzandlarning to'ylarida ham shunday to'ylar kiyish nasib etsin deymiz. Chaponlar, to'ylar muborak bo'lsin. o'yinchilari uchun to'y egalari nomidan davramizga prizlar kelib tushdi albatta. 20 ta ro'mol, nobor prizlari. Keltiramizning mamajonisi Sara mamasi nomidan ham 5 ta ro'mol davramiz o'yinchilariga. Zulfiqor oshnasidan 20 manat hamda musofirda yurgan Shahzod akasi nomidan 500 ming davramiz o'yinchilariga prizga tashlandi. Albatta shu priz qo'ygan insonlarga sog' salomatlik tilaymiz. Musofirda yurgan do'stlarimizning boshi omon bo'lsin deymiz. Ro'zg'or kamlarini bitkazaman deb, yangi solgan joyini bitkazaman deb, o'g'lilar qizini uzataman deb, halol mehnat qilib rizqini berganlari omon bo'lsin musofirda yurganlari. Musofirlik oson emas, kelib ko'rgan biladi. Oila, vatan, farzand, ota-ona sog'inchi bag'rimizni tiladi. Shukr qilsak, sabr qilsak, yaxshi kunlar keladi. Samolyotlarimiz ko'ydan toqqa uchadi. Musofirda yurgan do'stlari, boshingiz omon bo'lsin deymiz. Azizlar, endi esa davramiz o'yinchilarini prizlarga chorlab qolamiz. Nargizaxon singlimiz, Nazira ammasi, Dilafruz, Gulimoy, Yulduz, Xurshida, Mahira singillarimiz, Dilfuza xolalari, marhamat, davramiz sizlar uchun prizlarni topshirib qo'yamiz. Keling to'y egalari, ro'mol prizlari sizlar uchun bo'lsin. Nargizaxon, Nazira ammasi keltiramizning, Dilafruz, Gulimoy, Yulduz, Xurshida, Mahira. Kelingizlar, o'yinga boringlar. Nargiza xolasi bormi? Nargiza muallim. Azizlar, endigi prizimiz qudag'aylarimiz uchun bo'ladi albatta. Mehri, Qirmiz xola, Safargul xola, Gulbadam, Laura. Qudag'aylar, marhamat, davramizga prizlar sizlar uchun bo'lsin deymiz. O'yna gulginam o'yna, jonu dilginam o'yna, kokillaring silkitib, qamchi belginam o'yna. Kelinglar, qudag'ayjonlar, prizlar sizlarga bo'lsin. Topshirib qo'yamiz prizlarni. Laura, Qirmiz xola, Gulbadam, Safargul xolasi kelmaydi. Ko'ringlar. Azizlar, aziz. O'yna boringlar. Sovg'alar bor bo'lsin. Azizlar, sana shakar ekan. Ey rahmat. Barakalloh. Kim bilir Azizlarning hurmatini, Azizlar. Endi esa yana shunday ajoyib prizlarimiz, yigitlarimiz va davramizda o'ynagan kelinoyimizning Norzi jizzasi Oybek hamda shu yerda o'ynagan keltiramizning do'stlari Sherzod hamda Boris do'stlari, Saidul akamiz, Jo'rabek akamiz, Sanjar Ahmad. Kelingizlar, prizlar sizlar yigitlarimiz uchun o'ynab olingizlar. Norzi jizzasi Oybek. Kelinglar, Norzi, Oybek, Saidul, Jo'rabek, Sanjar Ahmad, Shohid, Boris do'stlari. Do'stligingiz abadiy bo'lsin. Do'stlar uchun ham prizlar o'ynab olinglar. Azizlar, kelinlarga yana baxt tilagan holda navbatni xush ovoz san'atkorlarimizga beramiz. Go'zal osmonlarga qo'shig'in qo'shib, Shohruxjon kuylaydi beyormon. To'ylarda jo'shurib qo'shiqlar bilan qo'shiqdan mast etar sizni beyormon. Shuh-shuh qo'shiqlari bilan qalbingizdan joy olar hamon. Jonli ijrolari bilan Shazamonjon O'rya xonim kuylaydi beyormon. Torun kuylar qo'limda, nur hayandoz elimda, hurmati bor Turkmaniston yurtimda Shazamon. Ey rahmat, to'ylar muborak bo'lsin. Yana yigitlarimiz keldiki, Shahzamonjon, yana Xorazmchadimi yo'qmi dedi. Xorazmda qo'shiqlarimiz ko'p, akajonlarimiz uchun yangajoniki qirolicham ko'chaga chiq. Qani davom qilamiz. Sizlar uchun iziga davom qilamizki, yigitlarning iltimosi bo'yicha onajon o'ynam degan to'yimda. Qani davom qilamiz sizlar uchun. Mehmonlarimiz endi o'tirmasdan o'ynaymiz. Soatimiz ham keldi. Yani hammamizning qornimiz ham to'ydi. Endi to'ka o'ynaymiz. To'ylar muborak bo'lsin. Barcha qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Qani qo'sha bo'lsin birgalikda o'ynaymiz. Yeah. Opajonlarim uchun duo qilamiz. Qani o'ynaymiz. Qani boshqa birgalikda. Bakın dostlar, cevaplarımız sponsor. Joylarda çocuklar. Qani yigitlar hurmatini bergan. Vaqt sarflagan. Joylarda boramiz. Her ayda, ya olmazsa toyda, eslimiz yaş vaqtlanib, birgalashib qayta. Her daim her anda, yaxshi yomon kunda, jo'ralarim bor, jo'ralarim bor, jo'ralarim bor. Her yanımda bir yanımda jo'ralarim bor. To'ylarimda yonda, her daim her anda, yaxshi yomon kunda, jo'ralarim bor, jo'ralarim bor, jo'ralarim bor. Har yanımda jo'ralarim bor. Geceler geceler ah geceler, sana yetemem de düzdüm receler. Geceler geceler vay geceler, sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Geceler geceler ah geceler, bana azaplanır ne düşünceler. Geceler geceler vay geceler, sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Ay maşallah. Yaşlara hurmatına vereceğim. Divana divana oldum divana, meni tashlab ketding Dubay Irana. Hayrana hayrana kaldım hayrana, İran Dubaylarda oldum sarsana. Geceler geceler oh geceler, bana azaplanır ne düşünceler. Geceler geceler vay geceler, sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Karaşlar karaşlar otur karaşlar, seni oylayverip ağrıdı başlar. Ahır ayt ne fayda bu yürüyüşlerden, sen bilen eteli yaraş yaraşlar. Geceler geceler ah geceler, bana azaplanır ne düşünceler. Geceler geceler vay geceler, sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Ay maşallah. Tapgan dostum. Bir dostum var yüreğimde paylaşan. Bir dostum var benim için daraşırım. Kıyın günümde yüreğime derman olun. Sırlarımı yüreğimde tapgan dostum. Hey dostum dostum, kıyın günümde bana direk olan dostum. Hey dostum dostum, dertlerimin hepsini alan dostum. Dostum var doğun yanı dolup giden, ağır günde demlerimi alıp giden. Bir dostum var benim yüreğim yanı dolup giden, ağır günde demlerimi alıp giden. Bir dostum var benim yüreğim deymiz azizlar. Bo'lajonisi Nargizaxon singlimizni davramizga so'zga chorlab qolamiz. Keling, so'z navbati Nargizaxon bo'lasiga. Kelingizlar, kuttirmasdan azizlar. Albatta, bo'lajonlar bugun juda ham xizmatlari buyuk. Keling Nargizaxon, so'z navbati sizga deymiz. Soy-soy jimmiri jimmiri, soyalar etmas qimmiri. Sen ukangga baxtila, sen bo'langga baxtila. Nargizaxon o'qituvchim bir umr, marhamat. Rahmat so'z berganingiz uchun. Assalomu alaykum uzoq va yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun bo'lam dastoni hamda uning umrlik yon yo'ldoshi bo'lamiz Fatimaman. Turmush to'yida o'tirar ekanman, bularga baxt, saodat hech qachon gullar yuzi so'lmasligini orzu etgan. Bo'lalarning otidan, yangalarning, tog'alarning hammasini otidan podarkamiz bor. Xolamga ham 50 yosh to'yi qutli muborak bo'lsin. Bundan yana Go'ro'g'lining yoshini yashamani orzu edingda. Xolamni ham o'rtaga chaqiraman. Sog' bo'ling ustozimiz, o'qituvchimiz, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ilohim shunday yaxshi kunlarda xizmatda bo'ling. Sizlarga ham nasib etsin deymiz. Davramizga to'y egasi Guliston opamizni taklif etamiz albatta. 50 yosh yubiley to'ylari bilan ham chin qalbimizdan tabriklab qolamiz. Bo'lajonlari, xolajonlari nomidan baraka to'ylari kelinglar davramizga. Sovg'alar ham to'g'rilar muborak bo'lsin. To'ydan yana bo'lsin. To'rtta bo'lsin yana qizlari deb to'y egalarini davramizga taklif etamiz. Shu bilan azizlar, kichkinagina prizlarimiz bor, albatta shularni ham topshirib qo'yaylik. Yana ham tabrik so'zlarimizni davom ettiramiz. Azam opamiz kelib elidan hamda Shahsanam opalarimiz uchun ham prizlarimiz bor. Shu chiroyli o'ynagan yigitlarimiz uchun nobor prizlarimiz Navruz klassdoshi, Maxtumquli klassdoshi kelingizlar. Durmuşumun baylığı barısız, yürügümün perdesinin tarısız, başıma taş liderlerimin nurusuz, aziz klassdoşlarım, mehribanlarım, gelip Navruz prizlarını hamda roman prizlarını topshiramiz. Bu durmuşum ak yo'lga düşseniz, ey benim mehriban klassdoşlarım, klassdoşlar için, dostlar için sağlamız topshirgan Navruz prizları. Barakalla do'stligingiz abadiy bo'lsin. Kelib kelgan yigitlari. Barakalla boringlar yigitlarimiz. Bizlar sovg'alar bo'lsin, opalarimiz ro'mol prizlarini topshiramiz. Barakalla sovg'alar bo'lsin do'stlari. Do'stligingiz abadiy bo'lsin. Ilohim go'zal elning farishtaday insonlari, sizlarga ham shunday ajoyib kunlar, to'ylar nasib etsin deymiz. Azizlar, endi esa davramizga jigarlariga beramiz. Kelinglar, kelingizlar davramizga, albatta sizlarni davramizga taklif etamiz. Chaman sarvi bo'ldi qadning niholi, yasman otadir zulfning shamoli, boshingdan to oyoq baxtga o'ralding, ko'zni qamashtirgay oydek jamoling, hayotingning oppoq subhi muborak, kelinchakning baxtiyori husni muborak. Bu uyda falak yoz chirog'i bo'lsin, yaxshi yomon kunda bir tog'i bo'lsin. Lütfi nazokatning vafo bobida yoringning yarashgani hamrohi bo'lsin deymiz. So'z navbatini kuyovchilarimizning ukalari, jigarlari, Rosa, Shahzod, Bekzod, Sona kelinlari, so'z navbati sizlarga bo'lsin. Davramizga kuyovchilarimizning onajonisini ham taklif etamiz. Bugun onajonimizning tug'ilgan kunlari 50 yosh yubiley to'ylari ekan. Albatta Guliston opamizni bugungi 50 yoshi bilan ham chin dildan samimiy muborak etamiz. Bugun 50 yoshga yetibsan singlim. Tavallud ayyoming muborak bo'lsin. Senga gul tutadi do'stu yorlaring, bag'ring quvonchlarga, nurlarga to'lsin. Qir ochilgan bog'da guling so'lmasin. Gulzoringda bulbul sesi tinmasin. 50 yoshga yetibsan singlim, tilagim shu senga malol kelmasin deb so'z navbatini shu ajoyib onajonimizning farzandlariga beramiz. Marhamat. Aka, jigar, baxtli bo'linglar, nasib qilsa eng yomon kunlarimiz ham shunday bo'lsin. Barcha ishda quvonchilikda sizlarni Aka, jigar, baxtli bo'linglar. Nasib qilsa bolalarimizning baxtini, hali ham joni sog', umri uzoq bo'lsin bizning baxtimizga. Türkiye'de ukamizin adından ko'p-ko'p salomim bor. Baxtli bo'linglar. Savoy jigarlar uchun qarsaklar bo'lsin. San'atkorlar so'z bilan kuyovlarimizning onajonisini, jigarlarni davrasini taklif etamiz. Atalarga sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Dunyolarga olishmasman bor jahonim. Alloh menga berib qo'ygan soyabonim. Yo'lingizga gul topolmay falak jonim. Sizni qanday quvvatray onajonim. Farzand ko'rib sevindiray onajonim. Ulg'aysiz xalqimizning nomimizni, ilm ichida aldovaysiz shonimizni, butun qilib o'stirdingiz nonimizni. Sizni qanday quvontiray onajonim, farzand ko'rib sevintiray otajonim. Ota-onalarimiz boshimizga omon bo'lsin, sog' bo'lsin deymiz. Do'ppisini otsin osmonga, hayot bo'lsa kimning onasi? Yuzi kulib boqsin hijronga, hayot bo'lsa kimning onasi? Kamon ishsa oyi o'shadir, yulduz ishsa yoyi o'shadir. Ey odamlarning boyi o'shadir. Hayot bo'lsa kimning ota-onasi? Ota-onalarimiz boshimizga omon bo'lsin, hayotda bo'lsin deganlar bir chiroyli qarsaklaringiz bo'lsin. Bugun Guliston opamizning 50 yosh yubiley to'ylari ham muborak bo'lsin deymiz. Musofirlar yurgan do'stlarimiz uchun ham qarsalar chalib azizlar. Telefonlar albatta. Onajonimiz boshimizga omon bo'ling. Farzandingizni shunday baxtli kunlarni ko'rib yurish nasib etsin deymiz. Azizlar, bizning do'stlariga beramiz. Nurik Armiyska. Armiyada bir mayizni 2 bo'lib yegan armiyskiy do'stlar tayyorlanib tursin daston oshnasi bilan. Albatta kuyovlarimiz uchun qaynonasi nomidan tayyorlangan sovg'amiz va topshiriqamiz. Salomga chiroyli so'z bilan. Tunlar muborak bo'lsin qaynonajonimiz. Ko'ngillarning chiroyi charaqlab tursin. Oyna iqboli yaraqlab tursin. Bor tovoq kel tovoq o'rtada sinmay, xudo qudag'ayjonlar qaynonasi kuyovlarni so'roqlab tursin deymiz. O'ng qo'lingda o'ynoqlagani o'g'ling bo'lsin kelinchak, chap qo'lingda qizil gulday qizing bo'lsin kelinchak, uy to'ringda alpomishday yoring bo'lsin kelinchak, yoring bilan bir umrga baxtli bo'lgin kelinchak deymiz. Bugun baxt to'yini tutib sadaqami, tavallud ayyoming muborak bo'lsin. Senga to'p ketidan qaynona joning, bag'ring qoshlariga nurlariga to'lsin deymiz. So'z navbatini do'stlarga beramiz. Kelingizlar, kelinglar, davlatimiz qo'lga tushlarini so'raymiz albatta. Kelinglar, o'tingizlar shu yerga. Do'stlarimiz juft kerak. Yaxshi yomon kuningda Shahzodjonday do'st kerak. Do'stlarimiz kelingizlar. So'z navbati armeyskiy do'sti Nurik daston oshnalari. Kelingizlar so'z navbati sizlarga. Daston armeys baxtli bo'l. Kelin bilan qo'sha qari. Eng yomon kunlar shunday bo'lsin armeys. Joning sog' bo'lsin hamisha. Yaxshi kunlarda qatnashtiraylik armeys. Joning sog' bo'lsin. Daston oshna otash baxtli bo'l. Umringiz bo'lsin, sherik yesak, hamisha bir-birimizdan abdushanamiz ayrilmasin. Go'rga desam o'pmaysan, mollayni o'pmay xatni. Go'rga! Rahmat oshna, umringiz bo'lsin. Hammamiz kichkinagina podarkamiz bilan tomosha yasab bersan. Azizlar, yana shunday so'z navbati kelmaymizni ham do'sti ham egizagi Zuhraxonga beramiz. Ham do'stim ham egizagim Fatima, jizzam Dastan baxtli bo'ling. Eng yomon kunlarimiz ham shunday bo'lsin. O'zimning otimdan tayyorlangan padarka qo'shib qo'yishga ruxsat bersangiz. Marhamat, Baris do'stiga gaplashamiz. Assalomu alaykum, Salomat bo'ling deymiz. qarasin. Laringizga shunday shirindan shakar bo'laveringlar. Shunday bir baxt topingki, arzimas ko'ngling ichra pushaymon bo'lavermangiz. Shunday bir baxt topingki, man baxtiman degan kishilar sizning baxtingizga havas qilib qarasin. Kelin kuyovlarga baxt tilagan holda ota-onalarimiz, bolalarimiz kelsin davramizga shirinliklardan toptiramiz. Shodliklarim sig'may ketar olamga. Bolam deya kirib kelsa xonamga, farishtalar o'xshar deyman aslida, farishtalar o'xshar mening onamga. Farishtaday onalarimiz uchun qarsalar bo'lsin do'stlarimiz. Shirinliklardan topamiz albatta. Kelin kuyovlarning onajonlari, shirinliklar momajonlari hamma davramizda. Sara mamasi kelin shirinliklardan topamiz albatta. Sizning ham shunday kelin kuyovlar uchun shirindan shakar bo'lib bering. Momajonlarimiz boshimizga omon bo'lsin. Farzandlarimizning, nabiralarning, chevaralarining to'ylarida xizmatda bo'lsin deb davramizga Sara mamasini ham taklif etamiz. Keling Sara mamasi. Shirinliklardan toptiramiz. Nimalar kelinlaringiz bilan shirindan shakar bo'lib berdi. Aziz kelinlar, baxtingiz shirinliklar kabi go'zal, qonlari kabi shirin bo'lsin deymiz. Do'stlarimiz, shampanskiy ochamiz. Do'stlarimiz, shampanskiy tayyormi? Shahzodjon. Bugun uchun ichamiz do'stlar. Qaynonamdan kechamiz do'stlar. Shampanskiy ochamiz do'stlar. Qani oling, ichamiz do'stlar. Bugungi shod kunimiz uchun, istiqolar tunimiz uchun, bu ajoyib kunimiz uchun shampanskiy ochamiz do'stlar. Qani oling, ichamiz do'stlar. Kelin kuyov sog'lig'i uchun, sevgi muhabbatning borligi uchun shampanskiy ochamiz do'stlar. Qani oling, ichamiz do'stlar. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni. Qadahlar jarangi yulduzga yetsin. Yildiz ham qo'shilib to'y kechamizga. Baxt visol kechalaringiz muborak bo'lsin. Osmonlarni o'psin mag'rur boshingiz. Baxtlar ummonida to'lib toshingiz. Muborak bo'lsin bugungi baxt to'yingiz. Bu shirin sovg'aning eng zo'ri bo'lsin. Baxt visol kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Erkak so'zi 5 harfdan iboratdir. Har bir harfi mardlik uchun tijoratdir. Erkaklar bor, erkak deyishga xijolatdir. Erkakman deb ko'ksa qalqib turgan ham bor. Erkakman deb bir chekkada yurgan ham bor. Keng bo'lsin imkoniyat keng bo'lsin. Erkak boshi tog'lar bilan teng bo'lsin. Yuragida sevgi bo'lsin, dard bo'lsin. Erkak yigitlarimiz kirib yigitlarday mard bo'lsin. Azizlar, so'z navbatini, tabrik navbatini Turkiyada qarab turgan Shahzodjon ukasiga beramiz. Davay. Gapman Shahzodjon, so'z navbati musofirda yurgan ukajonimiz uchun. Davay. Yelkamizda tursin bir onalarimiz to'g'ri oilamizning boshi bir quloqda birga osh qopib, bir ko'zada yotib. Bir ginasini ketmay to'xtatib. Akalarning zo'ri siz-sizlar oilamizda yagona. Uyimizning ishlarini qilgan, ovqat non qilib chinimiz bilgan, yig'latsaman maktablar degan. Güllerning zo'ri sensan Singiljon. Hatto cho'la jonim deyman. Sen bo'lsang-ku men topib turaman. Seni juda yaxshi ko'raman. Ukalarning zo'ri sensan Dastan. To'xtaganga boshingni tutmang. Aytmadi deb labingiz burmang. Akamni deb qattiq yangalarning zo'ri sensiz yangajon. Aka, ija, baxtli bo'linglar. Mutluluqlarimiz bir umr sursin. Mutluluk peşimizden koşsun. Her zaman durmadan mutluluk yaşamak nasip etsin sizlerle. Sağ ol. Sağ bo'ling Shahzodjon, qalbida bo'lsin. Musofirdan yurgan Shahzodjon, boshingiz omon bo'lsin. Nasib bo'lsa shularning farzand to'ylarini ko'rishlik barchamizga nasib etsin deymiz. Musofirda yurgan do'stlarimiz uchun bir chiroyli qarsalar chalamiz. Ro'zg'or kallarini o'tkazaman deb, yangi solgan joyini bitkazaman deb, shunday akalarni tutkazaman deb, musofirda yurgan do'stlarni boshingiz omon bo'lsin. Xotinolarimiz, albatta azizlar, davramizga endi kelin-kuyovlarni taklif etamiz. Kelin-kuyovlar uchun vals sozi, baxt sozi yangraydi. Chal shazamon sozingni, hofiz yigit kuylasini, davrani kengroq oling, kelin-kuyovlar. Cennet değil yanım oldu, yüreğim canım oldu. Enfes yanımdasın, en güzel anım oldu. Benim kimim var bu dünyada, ah senden sabayı. Vazgeçebilmem şet senden, sevgimden dolayı. Benim kimim var bu dünyada, ah senden sabayı. Vazgeçebilmem şet senden, sevgimden dolayı. Olmazsa olmazımsın, bana sen lazımsın. Seni veren Allah'a şükürler olsun, yaxşı ki varsın. Olmazsa olmazımsın, bana sen lazımsın. Seni veren Allah'a şükürler olsun, yaxşı ki varımsan. Tebrik ederim. Hadi apacığım. Seni her gün yeniden sevdim, yeniden bağlandım. Bütün herkesten nefret edip her şeye kıskandım. Bu sevgi tegmasin deymiz. Ilohim kelin-kuyov yashasin inoq, sevgilari doim bor bo'lsin. Ming yil surib sevgi g'ashtini, biri kampir, biri chol bo'lsin. Avval yoshda, keyin boshda ham muhabbatdan yonsin ko'zlari. O'g'illari to'rtta bo'lsin u, to'rtta bo'lsin yana qizlari deb yaxshi tilaklar tilaymiz. Bo'ldim deyman o'zga uyning begonasi. Endi kutar seni yorning ostonasi. Har insonning taqdiri bu peshonasi. Baxtli bo'lgin ey kelinchak, baxtli bo'lgin. Bu uyda ham o'z uyingday o'ynab kulgin. O'sha otang, o'sha onang uni bilgin. Endi sen ham farzandingga ona bo'lgin, ona bo'lgin ey kelinchak, baxtli bo'lgin. Endi senga gap demasin yangalaridan, yengil-yengil gaplamasin yallalardan, allalardan gapiringlar, allalardan, alla aytgin ey kelinchak, baxtli bo'lgin. Azizlar, kelin-kuyovlar uchun chiroyli duo berib qo'yishga yana ham davramizga tog'ajonisi Narzulla tog'asini taklif etamiz. Mana qachon duo berak san'at duo berish sizdan Narzulla tog'asi. Keling davramizga, so'z navbati yana sizga. Duolarga ochib kaflarni, sizdan so'rab tilla dahlarni, yaratgandan so'rab baxtlarni. Bugungi kun ko'nglingiz to'lsin, baxt visol kechangiz yana bir bora muborak bo'lsin. Osmonlarni o'psin mag'rur boshingiz, baxtlar ummonida to'lib toshingiz. Muborak bo'lsin bugungi baxt to'yingiz. Bu shirin sovg'aning eng zo'ri bo'lsin. Baxt visol kechlaringiz yana bir bora muborak bo'lsin deb so'z navbatini tog'ajonimizga beramiz. Aziz mehmonlar, shu to'yda qatnashganlar hamma mehmonlarga, shu yerda xizmat qilgan og'ayni qarindoshlarga, Bitta opam sizlarga mindan bir rahmat, to'ylarda qaytsin. Sababkorlar bo'lgan shu yoshlar ham baxtli bo'lsin, taxtli bo'lsin. Hamma topganlari to'yga buyursin. Xonadonlarida to'y bo'lsin, hamisha mehmonlari ko'p bo'lsin. Hammalaringizga rahmat. Shuning bilan to'yni tamomlaymiz. Rahmat. Amin. Amin deymiz albatta barchalaringizga. Xayrli oqshomlar tilaymiz. Yana to'yda ko'rishguncha xayr deymiz-da. Yor yor sadosi bilan kelin-kuyovlarni baxtli xonadoniga kuzatib qo'yamiz. Ulan jonim bilan ulan chiqdi sevgi. Kiyimler.